Assalomu alaykum azizlar, bugun hayajonli kun, chunki Shahzoda Atelier modalar uyi qoshidagi Shahzoda Fashion School modalar maktabining barcha o'quvchilari, ya'ni dizayner, konstruktor qizlari diplom olish arafasida turishibdi, chunki ular mana shu vaqt ichida o'z malakalarini oshirishdi va bilmaganlarini o'rganishdi. Bugun tikan liboslarini omadli tarzda topshirishdi. Albatta, ular orasida ulgura olmaganlar ham bor, buni berkitmayman, lekin hamma a'lo baholarga topshirgan qizlarimizni bugungi kun bilan tabriklab qolamiz va ularni hammasini diplom bilan taqdirlaymiz. Yurt ravnaqiga foydasi tegadigan eng yaxshi mutaxassis bo'lishlariga, eng yaxshi rafiqa va albatta eng yaxshi ona bo'lishlariga tilakdoshmiz.